Так, Ixtiyor, mana qarangda. Hozir Ixtiyor, siz qarang, man hozir aytganimdek, umurtqangizni konturlari yomon emas. Juda ham yaxshi turibdi. Faqat L5 S1da, L4 L5, L4 L5 umurtqasida, pog'onasida, segmentida, xullas, kuchli siqilish ketyapti. De? Xullas, umurtqa bir-birini ustiga o'tirib qolgan. Hozir man xulosasini ham ko'rdim, unaqa yomon emas. Yomon emas. Faqat aytaman, hozir man ishlaganimdan keyin natija yaxshi bo'ladi. Faqat ozgina ishlab turasiz. Qani, yurib ko'ring, nima ko'ring. Yurib ko'ring. Hozir oyog'ingizga berdimi? Ha? Chap oyog'ingizga berdim og'riq. Qani, yoting, yoting, mana bitta ko'ring. Yoting. Yoting, bemalol. Shapkangizni yechib ham bo'ladi. 7 yil vrachdan oldin bordi. Qayerga telefon qildi. Hop, mayli, sog' bo'ling. Rahmat. Yoting, yoting, yoting. Bemalol, xotirjam yoting. Hozir bitta ko'ringlar, hop. Manimi? Sirdaryodan kelyapsizmi hozir? Ha? Bir oy bo'ldi deyapsizmi bu narsaga? Ha? Ha. Yoting, bemalol yoting. Yoting, yoting. Ha. Og'riq bo'lsa ayting, hop. Ko'r. Necha yoshdasiz hozir? 32. 32mi? Jigaringizni tekshirib yuboring, hop siz. Immunologiyagami, virusologiyagami borib, bitta jigaringizni tekshirib oringda. Hop. Man o'zimdan o'zim aytayotganim yo'q. Hop, bitta jigarimni tekshirib oringlar. To'g'ri. Jigar- Sariq bo'lganmi yoshligida? Bo'lganmi yoshligida sariq? Yoshligida sariq bo'lgan. Ha, ana. Ular qulaymi sizga o'tirish? Ha, O'tirish qulaymi? Ha, yaxshi. Mana bitta bormi, qarang. Bora? 3,5, 4, 4 bilan atrofida edi yoshida. Ixtiyor bu o'xshamaydi. Mana sizda ham bor, qarang. Bora? Bora? Shu oyog'i. Bo'ldi, bo'ldi. Nima qilamiz? Oyog'i, chap oyog'ingiz уже ozishni boshlabdi. Ha, o'sha anavi yurolmayapti-da, bir tomonga yurmayapti. Chap oyog'ida уже ozish borda. Qarang, Alloh nasib qilsa, hozir man to'g'rilayman deb buni. Hop. 12 bir ham siqilgan. 12 bir siqilgan. Ixtiyor, ozgina chidaysizmi ukam? Ha? Ozgina chidaysiz, hop. Ishlayvering uni. Ishlayvering. Alloh tavakkal. Yaxshi bo'lib qolsa bo'ldi. Alloh nasib yaxshi bo'ladi. Hozir o'zida sezarlar. Hozir o'zida sezarlar, xudo xohlasa. Hop, faqat Ixtiyor ozgina chidab turasiz, hop. Xo'p. Bemalol yoting. Man qo'rqmang, man unaqa qattiq urmayman-da sizni. Sekin to'g'rilayman, hop. O'zini Qo'rqmang. bo'sh qo'yaman. Ha, bo'ldi. Bemalol bo'sh qo'yib o'tiring, hop. Hozir qarang, mana bu og'rig'ingiz bor-ku. Mana bu og'rig'ingiz bor-ku. Hozir qarang. Bittada qoladi. Bittada. Qo'rqmang, bemalol yotiring, hop. Yaxshimi, Ixtiyor? Ha? Yaxshimi? Og'riyapti aka. Yo'q, og'riydi, ozgina chidang, ukam endi. Ozgina chidaysizda, hop, ozgina. Iloji bo'lsa, qarang, man hozir sekin ishlaymanda. Iloji bo'lsa, 2 haftadan keyin bir aylanib kelib ketinglar korreksiyaga, hop. Ma'lum ona? Xafa bo'lmaysizmi? Yo'q, mayli. Xafa bo'lmaysizmi? Agar iloji bo'lsa, bir 2 haftadan keyin kelib ketsanglar, korreksiya qilamizda, chunki buni hozir bittada ishlab bo'lmaydi, chunki oyog'i og'rib qoladi-da kuchli. Og'riqlar pasayib, sekin o'ziga kelgandan keyin Alloh nasib qilsa aylanib kelib ketasizlar, hop. Mayli. Tayyormisiz, Ixtiyor? Ha. Bemalol bo'sh qo'yib o'tiring. Qarang, hozir umurtqangizni, qarang, o'ng tomonga surilgan umurtqangizni hozircha, Ixtiyor, Ha. qarang, chap tomonga surilgan L5 umurtqangiz borda, ozgina. O'shanicha hozir nomiga qo'yaman-da hozir joyiga. Bo'sh qo'ying, bo'sh qo'ying, Ixtiyor, bo'sh qo'ying, bo'sh qo'ying. Siqmay orqangizda. Aha. Hozir qarang, mana. Bo'ldi, bo'ldi. Chap og'iz ko'tarib ko'ring, ko'rasiz. Ko'taring, ko'taring, ha, ko'taring, bemalol ko'taring. Qo'yvordimi? Shuni qo'yib yubordi. Qo'yvordimi? Ha. Bo'shashdingiz o'zimi? Ha. Mana qarang, oyog'ingizda og'riq mana ketdi, qarang. Ha. Ketdimi? Ha? Sal qo'yib yubordi. O'sha ham voydod deb baqirayotgan hozir. Mana, o'sha og'riyotgandi hali bosgan deysizmi? Hozir qo'yibordimi? Chunki mana surilgan L5 borda, mana chapga surilgan umurtqangizni mana hozir qo'yibordimi? Surilgani bilan ha. Qo'yibordimi? Boshqacha bo'lib turibdi. Qo'yibordimi? Boshqacha bo'lib turibdi. Qandaydir. Endi ixtiyor, endichi ozgina chidab turasiz, xo'p? Ozgina, ko'p emas, 3 minut. 3 minut. Bo'ldi, bo'ldi, ixtiyor, bo'ldi. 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 Ixtiyor. Yaxshimi? Men endi avaylab avaylab ishlayapman, nima desangiz, hozir qattiq ursam og'rib qoladi-da, ixtiyor. Ha. Aymi? Man artist emasman deb qo'ying videoga. Odamlar artist keldi deb aytib qo'yishmasin, tamom. Odamlar mana shunaqada. Oddiy qurilishda ishlaydi. Qurilishda ishlaydilarmi? Ha. Ha, O'sha. bo'ldi, bo'ldi. Hozir man qilib bo'lgandan keyin videoni o'chiraman deb bitta narsa qilishni aytaman, o'shani uyga borib qilish kerak bo'ladi. Ona hop, ma'lummi? Yaxshi ixtiyor? Ha. Qo'yibordimi? Ha, qo'yib yubordi. Qo'yibordimi? Ancha qo'yib yubordi. Bo'ldi, bo'ldi, hozir. Bitta, hozir yana bitta dona. Ha, operatsiya desa borib yotamang, hop. Bu yerda operatsiya qiladigan narsa yo'q, hop. Ixtiyor? Ha, qo'y. Tam anavi borib bo'ldi, mana operatsiya ekan sizniki desa, ishonib borib yotamang. Siz bu yerda umuman operatsiya yo'q. Umurtqangiz yomon emas. Ha, endi boshlanish dedi. Yo'q, hech narsa yo'q. Hech narsa yo'q. Просто mana bu yerda umurtqasida mana hozir mana ham og'riq beryapti mana. Mana qarang. Ko'rasizmi? Mana hozir mana Bo'lib chiqib hozir qolgan. ko'ring. Ha? O'ngga surib qolgan. Ha. O'ngga surib qolgan. Mana shu umurtqa o't qopiga jigarga ta'sir qiladi. Ha. Jigarga ta'sir qiladi. Ishlash funksiyasi o'zgaradi-da. Boshlang, boshlang, boshlang. Kuchamang. Hozir mana shuni joyiga qo'yaman, qarang. Mana bu sizda og'riq bormi, qarang. Mana bu yerda, qarang. Bormi? Yo'qmi? Yo'q. Qarang. Mana bu yerdachi? Oyoqda bor. Bor, ha? Bu hali yetib kelmagan yo'qki. Boshlang. Hech bo'lganmi? Nafaslari siqib qolgan paytlar bo'lganmi? Ha. Bo'ldi, bo'ldi, tushdi. Bo'ldi. Yana bitta. Bo'ldi. Ixtiyor endi man hozir tekislayman-da hozir. Ozgina chidab turasiz, hop. Tamam. Boshlang, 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 boshlang. Yaxshimisiz? Ko'zingiz yanamayaptimi? Yo'q. Ertalab turganingizda belingiz qotarmidi? Ha, Ha? Qotadimi? qotar. Qotadimi? Boshlang, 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 boshlang. Kuchamang. Bo'ldi, bo'ldi. Sekin uryapman, hop, tam qattiq uryapti deb o'ylamang, hop. Bizaga natija hisobda, tushunyapsizmi? Shunday. Bu og'riq, og'rimaslik emas. Ammo oxirgi natija bizga kerak. Tushunyapsizmi? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Mana bu sizda og'riq bor edi, qarang. Yo'qoldi. Ketdimi? Ha. Mana bu yerda og'riqlar. Yo'q. Endi ixtiyor, bitta yurib ko'ring. Baqirayotgani. Yurib ko'ring. Ixtiyor. Yurib ko'ring, bemalol. Yurib ko'ringchi. Ozgina bor. Haligidan qovib yubordimi? Hali Ozgina ancha. qovib yubordimi? Yurib ko'ring. Oyizlarni oldilariga borib, hali kelganingiz bilan cho'loqlanib keldingiz, eslaysizlarmi? Ha? Ha, boyagidan ancha yaxshi. Qovib yubordimi? Xudoga shukur. Bunday Qovib yubordimi? Endi qarang, o'zingiz ehtiyot qiling, og'ir narsa ko'tarmay turing, xo'p? Keyin belingizda, qorningizda yotmay turing. Faqat yonboshlab yotib turasiz, farqi yo'q. Chap tomonmi, o'ng tomonmi, farqi yo'q. Xo'p? Yonboshlayapti. Yonboshlab yotib turasiz, xo'p? Yaxshimi? Yaxshi. O'zgardimi? Bo'ldi, o'chiraman videoni. Ozgina onamiz bor. Yo, endi ozgina qolsin endi. Hozir men ozgina qoldirmasam, og'ir ko'tarishni boshlaysiz-da. Tushunasizmi? Yo'q, lekin Xudoga shukur ancha yaxshi. Qovurdimi? Сразу bilindi o'zi. Rozi bilin. Bo'ldimi? Bo'ldi, o'chiraman, bo'ldi.